Geçmişem bu dağlardan, bu dağlardan, durna gözlü bulaklardan, bulaklardan. İşitmişem yakınlardan, uzaklardan, sakit ahan arazlar Azerbaycan. Sınamışam dostu yar Azerbaycan. Maksud Şehzade namını ne fakat Özbek kitap kolları, belki kardeş Azerbaycan okuyucusu için ham ardaklı namdır. Çünkü istedatlı şair Azerbaycan diyarda tuğulup, icatkar sıfatı Özbekistan'da, Özbekler bağırda ulğaydı. Ataklı kalam sahı sıfatı da kemal taptı. Özbek edebiyatının 20. asırdaki ülken namayandısıya eylendi, iki halk farzandı buldu. İki halk farzandı bulmuş Maksud Masum oğlu Şeyhzade 1908 yılda Azerbaycan'ın Agdash yani Aktaş şehrinde şifakar ailesi doğuldu. Başlangıç ve orta malumatını öz doğulgan şehrinde olgach Baku Ali Pedagogika İnstitutu'ya sırttan okşa kirdi. 1925 yıldan başlap Darbanddagi birinci baskıç Azerbaycan mektebide Boynaqdagi ta'lim va tarbiya texnikumida o'qituvchi bo'lib faoliyat olib boradi. 1927 yilda Aksil inqilobiy tashkilot a'zosi sifatida qamoqqa olinib, 1928 yilning fevralida Toshkentga surgun qilinadi. Maqsud Shahzoda Toshkentga kelgach, turli gazeta jurnallarda adabiy xodim 1935-38 yıllarda Özbekistan Fanlar Komiteti qoshidagi Til ve Adabiyat İnstitutu'da ilmi xodim. 1938 yıldan ta vafatiga kadar Nizami nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika İnstitutu. Hozirgi Nizami nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika Universitetining Özbek Mumtoz Adabiyat Kafedrasida dotsent vazifasida xizmat qildi. Maqsud Shahzoda o'zi e'tirof etgandek, hali savodi chiqmasdan she'r mashq qila boshlagan shoir. Biroq u o'zining dastlabki ijod namunalarini 1929 yildan boshlab e'lon qila boshladi. 30 yilda shoirning Loyiq soqchi, 10 she'r, Undoshlarim, 3-chi kitob, Jumhuriyat, 12 yangi devon, Saylov qo'shiqlari nomli she'riy to'plamlari nashr etildi. Ushbu she'riy majmualar Maqsud Shahzodani o'zbek adabiyotida o'z ovoziga ega bo'lgan katta iste'dod sifatida elga tanitdi. Ikkinchi jahon urushi yillarida Shahzoda barcha o'zbek shoir va yozuvchilar qatori bor ijodiy salohiyatini fashizm ustidan g'alaba qozonishga qaratdi. Bu davr shoir ijodining yuqori darajasiga ko'tarilgan uni chinakam vatanparvar ijodkor ekanini namoyon qilgan davr bo'ldi. Insoniyatga tahdid solayotgan 20-chi asr balosi bo'lmuş fashizmni yo'q qilish, hayotni, tiriklikni, or-nomusni saqlash, xalqni ruhan yengilmaslikka, matonatga undash shoirning o'sha yillarda chop etilgan Kurash nechun, Jang va qo'shiq, Kapitan Gastello Ko'ngil deydiki kabi to'plamlarning bosh mavzusi bo'ldi. Shu yillarda Shayxzoda Jaloliddin Manguberdi dramasini yozdi. Mazkur dramada yurtning ozodligi va mustaqilligi uchun Mo'g'ul bosqinchilariga qarshi kurashgan Xorazm shohining jangovar jasorati tarixan aniq va haqqoniy tasvirlandi. Maqsud Shahzoda urushdan so'nggi tinch qurilish yillari yana qaytadan nohaq qatag'on qilinganiga qaramay, farovon hayot va bunyodkorlik zavqini tarannum etuvchi she'rlardan iborat 15 yilning daftari, Olqishlarim, Zamon torlari, Shuvla, Chorak asr devoni kabi to'plamlarni nashr ettiradi. 1958 yilda shoir qadimiy va navqiron Azim poytaxtimiz Toshkent haqida teran falsafiy va ushbu shaharga nisbatan
nihoyatda ehtirosli tuyg'ularga boy bo'lgan Toshkent nomi dostonini yozdi. Maqsud Shayxzoda adabiyotning lyro-epik janrida ham muvaffaqiyat bilan qalam tebratgan ijodkor. U o'rtoq mulk, tuproq va haq, chiroq, o'rtoq, meros, ovchi qissasi, Iskandar Zulqarnayn, 11lar, Jeniya, Oqsoqol, Ahmadjonning hikmatlari, 3-chi o'g'il va Nurmat otaning tushi kabi dostonlarning muallifidir. Maqsud Shayxzoda badiiy asarlar yozibgina qolmay, adabiyotshunoslik va adabiy tanqid sohasida samarali ijod qilgan. Ayniqsa uning buyuk mutafakkir Alisher Navoiy ijodi va faoliyatini o'rganishga bag'ishlangan jiddiy tadqiqotlarini navoiyshunoslik fanini o'rganishdagi yangi taraqqiyot bosqichiga olib chiqdi desak, yanglishmagan bo'lamiz. Shuningdek, zabardast olimimiz O'zbek mumtoz va zamonaviy adabiyotining Bobur, Muqimiy, Furqat, Oybek, G'afur G'ulom, Hamid Olimjon va xalq og'ziga ijodining ajoyib vakili bo'lgan Fozil shoir, jahon adabiyotining Nizomiy Ganjaviy, Shota Rustaveli, Pushkin, Nekrasov, Ostrovskiy, Taras Shevchenko, Chexov kabi namoyandalarga bag'ishlangan asarlar ham yaratgan. Shayxzoda mohir tarjimon sifatida Shota Rustaveli, William Shakespeare, Pushkin, Lermontov, Nizomiy, Fuzuli, Mirza Fathali Oxundov, Ezop, Ehsil, Goethe, Byron, Mayakovskiy va Nozim Hikmat kabi yozuvchilarning asarlarini o'zbek tiliga tarjima qilgan. Ikki xalq farzandi bo'lmuş Maqsud Shayxzoda 1967-yilda vafot etgan.